Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Mana bugungi videomizda mana kecha video chiqargandik, Abay haqida ma'lumotlar berib o'tgandik, mana ish jarayonlarini ko'rsatgandik, mana xonamiz ham tugadi. 5 kishilik xonamiz bu. Mana supermoyishchi Abay oldik, Xorazm. Juda ham zo'r Abay mana bemalol artib masalan chang yo shunga o'xshagan bo'lsa yo artık olsa bile bana bakma veriyle nakladı kirli degen bu şey 35 bin nakılındı şipakil ofkası aboy 2022 yıl 27 august günü nakladı şimdi bile attı dekor plasımız patala gözü 25 bin bugün metre kvadratı tiyagamız turm isimde yapıştırıp kras yakıl verdik metraj böyle adı tiyaga paganometr aboylarımız kvadratıya 35 milyon bile yaptı. Zakas olamız, barcha ishlar qilamiz, usta topu veramiz, murojaat qilinglar. Polimiz mana shu puntoni taxtadan bo'lgan, usti silliqlangan. 130 mingdan kvadrat olingan. Ugonliklarimiz keldi. Endigi navbat deraza va eshikka ugonliklar qo'yib chiqamiz. Kimda qanaqa savol takliflar bo'lsa, kommentariyada kutamiz. Mana bu yerlar juda qiyin bo'ldi yopishtirish. Araba o'tgan uchun G shakli juda ham qiynadi. 5 soat davomida mana shu ikkita devorimizni qilib oldik. Allohga shukr, mana ishimizni tugatdik. Baho beringlar. 253 uyni balandligi, uzunligi 5ga 3. 1.6 lik supermosh abo ishlatdik. İkinci konağımız ham abo bo'ladi. Batafsil ko'rsatamiz. Kuzatib boringlar. Hozir 2 ta xona abo bo'lganmiz. Mana atkoslarning gullarini to'g'irlab, kakolojni qilib berildi mana. Hech qanday nima deydi, guli qochmagan, 100% to'g'irlangan gullar, terilgan. Eng qiyin joylar mana shu atkoslar hisoblanadi. Kanalda mehmon bo'lsangiz, qizil xalta bittasi tugmasini bosib, obuna bo'lib qo'ying. Biz chiqarib boradigan yangi videolar birinchilardan bo'lib ko'rasiz va qo'llab-quvvatlasangiz juda ham xursand bo'laylik azizlar. Narx-navolar qurilish materiallarini chiqarib boramiz. Barchaga omad, sog'lik, salomatlik, musofirda ko'radigan ko'kanamizni kuch-quvvat tilaymiz. Ikkinchi xonamizda ham avzorlarni tez kunda chiqaramiz. Videolarni ko'rasizlar. Abolarimizga, ishimizga baho berasizlar. Abolimiz 270 mingdan sotib olingan 150 minglik kile ishlatildi. Mana shu xonamiz. Thank you.